bu xonlikning markazi bo'lgandan keyin ko'p urushlar bo'ladi. Bir tarafda Eron, bir tarafda demak ko'chmanchilar, Rossiya. Bu bilan konfliktdir. Bu postoyanniy davom qilib kelgan. Shuning uchun shahar 5 marta vayron bo'lgan va 5 marta qaytadan tiklangan. Bu Xiva shahri. Xiva shahri 5 marta buzilib, 5 marta qaytadan. Birinchi vayron bo'lgani qaysi uchurga to'g'ri keladi? Bu birinchi vayron bo'lgani bu arablargacha bo'lgan davr. Daroni yurishlari bilan, Eron podsholarini yurishlari bilan bog'liq. Bu ostimizdagi imoratlarga kimlarga tegishli? Bu eng yosh imorat, bu Yevropa demak stilida qurilgan Polvonqori savdo markazi. Boy badavlat Polvonqori ismli boy badavlat inson tomonidan savdo markazi qilib qurilgan. 1905-yil. Ha, 1905-yil. Bu mangdayindachi? Bu Matmurat Divonbegi madrasasi 1856-yil. Bunisi-chi bu? Bu Muhammad Aminxon madrasasi 1853-1855-yillar. Yonida minorasi chala qolgan, qurilish chala qolgan. Ko'k minora deb aytiladi bizlarda. Ko'k minora? Ko'k minora. Bu Muhammad Aminxon. Bitmay qolganmi, bitganmi shu? Bitmay qolgan. Bitmay qolgan chunki Xiva xoni o'ldirilgan. Shu bilan uni proyekti, demak uni rejasi to'xtab qolgan. Bu bosh kiyimlar shu Xivaliklarga tegishli bosh kiyimlarmi? Bu Xorazmliklar tomonidan kiyiladi. Bosh kiyimlari Xorazm hozir kichkina bir oblast bo'lib qolgan. Lekin 1925-yilgacha bu hozirgi hududidan 20 marta katta bo'lgan. Qoraqalpog'iston territoriyasi, Turkmaniston territoriyasi bular hammasi Xorazm viloyatiga kirgan. Shuning uchun bu bosh kiyimlari cho'lliklarga xos bo'lgan bosh kiyimlari. Ya'ni yozimiz juda ham issiq, qish juda ham sovuq bo'ladi. Shuning uchun bu telpaklar yozda buni kiysa xuddi zontikga o'xshaydi. Quyoshdan, issiqdan saqlaydi. Cho'lda yurgan paytda bu ko'zni asraydi. Ya'ni cho'l shamollari changdan ko'zni asraydi. Otda yurgan paytda. Qishda issiq bo'ladi. Keyin safarda yurgan paytda buni yostiq qilib ishlatish mumkin, uxlash mumkin buni ustida. Ko'rsangiz? Bu ko'zni asraydi, bu otda yurgan paytda chang o'tkazmaydi. Xorazm buyuk olimlarning yurti. Algebra fanning asoschisi Muhammad Muso al-Xorazmiy Xivada tug'ilgan. Bu Bag'doddagi birinchi musulmon akademiyasining rektori bo'lgan. O'sha davrdagi tarixchilarning yozishiga qaraganda Bag'doddagi akademiya ilm markazlarida ko'pchilik xorazmliklar faoliyat yuritganini aytib o'tadi. Undan keyingi katta olim bu Abu Rayhon al-Biruniy. Bu geografiya fani, mineralogiya fanlarining asoschisi va birinchi globusni yaratgan. Astrolabiyadan foydalanib, sekstantdan, kvadrantlardan foydalanib, yulduzlarning o'rnini, mingdan ziyod yulduzlarning joylashgan o'rnini va yerni aylanasini hisoblab chiqqan, meridianlarni hisoblab chiqqan olim bu Abu Rayhon al-Biruniy. Bu ikkinchi Imomuna akademiyasi, Xorazmda tashkil qilingan akademiyada faoliyat yuritgan. Bu madrasa Muhammad Aminxon madrasasi, bu ilmiy markaz. Bunday madrasalardan 64 ta madrasa, butun shaharda 64 ta madrasa bo'lgan. O'rta asrlarda bu tepkichlar o'sha mezgildagi tepkichlarmi? Yo'q, keyin restavratsiya bo'lgan. 70-yillarda restavratsiya bo'lgan. Keyin bu madrasalardan ichkari shaharda, bizlar yurgan ichkari shaharda hozir 22 tasi saqlanib qolgan. Asosan 27 ta bo'lgan madrasalar. Ko'pchiligi buzilib ketgan keyingi davrlarda, chunki Sovet ittifoqida
dinga qarshi, diniy fanlarni o'qitishga qarshi demak siyosat bo'lgan. Ateistik mezgili. 1851-1854 yıl. Bu kurilgan payti 1855-yilda o'ldirildi. Muhammed Emin Han qancha yil boshqargan? Muhammed Emin Han 11 yil. 11 yil taxtda o'tirgan. Taxtda o'tirgan. Bizda eng uzoq taxtda o'tirgan bu Muhammad Rahimxon II Feruz taxallusini olgan. Xiva xoni bu 1864-yildan 1910-yilgacha 47 yil davlatni boshqargan, 47 yil. Ko'p xonlar 1 yil, 6 oy, hatto 3 kun xon bo'lgan xonlar bor. Chunki u 3 kundan keyin o'ldirilib, o'rniga boshqasi qo'yilgan. Bu 1557-yilda Xiva xonligi tashkil topgan bo'lsa, 1910-yilgacha 58 ta xon davlat boshqarish bilan shug'ullangan. Bu G'arbiy darvoza, bizda Ota darvoza deb aytiladi. Ota darvoza shu yoq. Shu darvozadan 4 tasi shaharning 4 tarafiga qo'yilgan. Bu ichankalar degan nimani bildiradi? Ichkari shahar. Ichki shaharda? Ichki shahar deganini bildiradi. Qala degani bu shahar. İçan degani ichkari. Buni turgan eshiklar manglayda. Bular o'z murda qurilgan eshiklar yoki keyin qurilganmi? Ha, bularni eskilari ham bor. Keyin 70-80-yillarda restavratsiya qilingan. Agar chirib ketgan eshiklar bo'lsa, ular o'zgartirilgan. Qalani balandligi 7-8 metr, ayrim joylarda 12 metrgacha. Eng past joyi 7 metr. Avvallari qalani atrofida demak zaxkash bo'lgan, o'ra bo'lgan, qazib qo'yilgan, ichi suv bilan to'ldirib qo'yilgan, keyin devor qurilgan. Bu sovuqda kiyish uchun hunarmandlar tomonidan tikilgan. Bular barda bu qo'zilardan bo'lgan, qora qo'l qo'zilardan. Ha. Bu endi suvenir qilingan. Soğuk qancha gradusgacha yetadi? 25 gradusgacha boradi, minus 25 gradusga. Yozda 155 gradusgacha boradi. Bizda sovuq bo'lganda yana shamol ham bo'ladi, bu kuchaytiradi. Ha, bu yerda. Assalomu alaykum. Bu mana 77-75-yilga qadar shu tepada yurilgan. Bu yer restavratsiya bo'lguncha bo'lgan vaqti. Mana endi ta'mirlayotgan vaqtlar mana. Restavratsiya. Да, того времени. Сейчас еще покажу, еще одна фотография есть. Şükürlen alçarı bir kenara sınırına yanına. Çaylar azalacak içine. İstemiyorum. Вот, посмотрите. Bu restorasyona çeyin Bu girer. restavratsiya vaqti. Do restavratsiya. Вот, qazib turgan vaqtlari. Şöyle yer katlamını alıp turgan vaqtlari mana. Siz şunda işlegansiz peki? Ha, bu ekskursant bo'lib ishlagan bu kishi Men büro 70-yillarda. Dadasi bilan ish boshlaganmiz, turizmni rivojlantirganmiz dadasi bilan bu yerni. Atınız kimece? Abdulla aka, men Ro'zapa. Ro'zapa. Qancha yil ishladingiz bu yerda? Voy, 72'den buyoq, o'ylang. 72'den beri 40 necha. 49 yil, 50 yil bo'lib qoldi. 50 yil bo'lib qoldi. Ha, Ro'zapa. O'shanda necha yoshdalangiz? Yoshgina edim. 18 yoshda bo'lgan. Hozir 74. Bu yer sizga qaraydi hozir. Magazin bor, bu yerda magazinlari bor. Ha, yaxshi. Bu tonlar sizga qaraydi-chi? Yo'q, ichkarida egasi bor. Ganachiq, Musajalin. Assalomu alaykum. Shu bola tikadi hammasini. Toningiz necha pul? Rahmat. 5 milyon so'm. 5 milyon so'm. Ha, bu kamzirchi? Kamzir 2 milyon so'm. 2 milyon so'm. Qo'zi qancha qo'zi? Qo'zi 200 ming so'm. Papaqlarchi? Papaqlar 100 ming so'mdan 1 milyon so'mgacha bor. Bunu böyle koydu. At var mı at? Topladı. Ha, tamam.
Dejurni at keladi hozir bu yerga. Cho'kama Ha, biramiz. şey. Qanday urgan? Bina bo'lsa asalım, bina bo'lsa. Maqsudbek qanday oldu? Zo'r. Türkmen Bir- bo'lib qoldikmi? Biyga o'xshab qoldingiz. Haqiqiy Xorazmlik. Ha. Buni bunday olib yuradi-da. Ha, sovuqdan shunday yerada. Assalomu alaykum Xorazmliklar. Salom alaykum ana. O'g'il. Bizda bo'lsin. Sog'lik yaxshimi? Ha, yaxshi.